Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, navbatdagi uyimiz Qibray tumani, Bobur mahallasida joylashgan. Orientirimiz Oblastnoy Avir bo'ldi. Uyimiz 6 sotix, 7 ta xona va 3 ta holdan iborat. Hozir kirurishdan boshlab bitta uchun turib o'tib ketaman. Bu yerda kirurish darvoza xonamiz joylashgan. Bu yerga bemalol 2 ta mashina sig'adi. Uyimizni ko'rib turganingizdek 2 qavatdan iborat, pishgan g'ishtdan ko'tarilgan va uyimiz 2 ta binoga ajratilgan. Kirganda o'ng bino va chap binoga va alohida mana shunaqa eshigi ham qo'yilgan. Qo'limizning o'rtasida bo'lsa, mana shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilib qo'yilgan. Mevali va manzarali daraxtlarini ham ko'rishingiz mumkin. Qo'limizning o'rtasida bo'lsa, mana shunaqa chiroyli qilib fontan qilib qo'yilgan. Bu zelenoy zonamizning o'zini polivlari bor, ko'rib turganingizdek. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlar bor. Bu binoyimizda 2 ta xona va 1 ta xol joylashgan. Bemalol kelib ko'rib o'zingiz guvoh bo'lishingiz ham mumkin va bu binoyimizdan orqa tomonida mana shunaqa darvoza xona qilingan. Yana bitta faqat ozgina ishi bor. Bemalol mashina uchun yana ham ko'proq joy qo'ysangiz ham bo'ladi. Hozir bu yo tomondan ham bitta videoni ko'rsatib o'taman. Bu tomonda bemalol bolalar maydonchalari qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa lekin kuxnyamiz joylashgan. Mana shu lekin kuxnyamizning yoniga bitta tapchani qo'yib, mana shu polivlarini yoqib qo'yib, yoz issiq kunlarda bemalol dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yerda bo'lsa xolimizning obshiy sanuzeli joylashgan. Bu yerda bo'lsa kotelni xonamiz joylashgan. Bu kotelimiz dux konturni italyanskiy kotel. Hozir uyimizning ichiga kirib, xonalari bilan tanishtirib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol joylashgan. Mana shu xolimizning o'zida oila davrasida televizor ko'rib o'tiradigan divanni zona qilib qo'yilgan. Bu yerga televizorga kabel va rezetka ham tashlab ketilgan. Hamma xonalarimizda razdelni bitta xol orqali kiriladi. Uyimizda a'lo darajada yevro remont qilib qo'yilgan. Hamma abolarimiz sifatli mush abolar yopishtirilgan. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Uyimizning stroyni mebellari qoladi. Qolgan mebel texnikalari bo'lsa ayrimlari qoldiriladi. Bu yerdan ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi, lekin ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga hozir birinchi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'taman. Bu yerda bitta katta zalimiz joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib tarket qilib qo'yilgan va faqat birinchi qavatimizning o'zida 100% tepli pol qilingan. Qolgan hamma xonalarda bo'lsa sifatli radiatorlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda birinchi qavat obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va mana shunaqa chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Hozir ikkinchi qavatdagi xonalarni ham ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda bitta xolimiz joylashgan va bu qavatimiz ham xuddi birinchi qavatga o'xshab hamma xonalari razdelni bitta xol orqali kiriladi va chiqishimiz bilan chap tomonda balkonimiz joylashgan. Mana shu balkonimizni kofe ichadigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki mana shu manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Juda ham bahavo joylar, bemalol kelib ko'rib o'zingiz guvoh bo'lishingiz ham mumkin. Bu yerda detskaya spaniyamiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spaniyamiz joylashgan. Bu yerda ham bitta detskaya spaniyamiz joylashgan. Uyimizning ko'chaga qaragan oynalari va ikkinchi qavat hovliga qaragan oynalariga mana shunaqa xavfsizlik panjaralari o'rnatib qo'yilgan. Bu yerda bo'lsa ikkinchi qavat obshiy sanuzelimiz joylashgan. Faqat sanuzel jihozlari olinsa bo'ldi. Mana shu xonamizni o'z chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek.
Buyoqda bitta roditelskaya spalniyamizda joylashgan o'zini garderobnisi bilan birga. Juda ham fazli xonadon hammamizga nasib qilsin. Hozir ko'chaga chiqib bitta mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Buyoqda ko'chadan ham bitta ko'rinishi uyimizni boyatib o'tganimdek Bobur mahallasi, ya'ni eski Limonariya mahallasida joylashgan. Atrofda barcha sharoitlar bor. Uyimizdan tashqarisiga bo'lsa, shunaqa chiroyli qilib zelenoy zona qilib qo'yilgan, chiroyli qilib archalar ham ekib qo'yilgan. Mahallamiz ham juda ham fayzli va eng asosiysi juda ham tinch mahalla. Uyimizni tupik ko'chada joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringlarni kommentariyalarda qoldiringlar.